Yodingizda bo'lsa, aynan mana shu simyog'ochning cho'qqisiga chiqib, Orzu ko'chasida yashayotgan fuqarolarni ta'mirtalab simyog'ochlar bilan bog'liq muammolar haqida gapirgan edim. Oradan 4 oy vaqt o'tdi. Xo'sh, mutasaddilar bergan va'dalarini ustidan chiqishdimi yoki yo'q? Biz manzilga yana qaytib keldik. Boshidan gapirib beraymi? Oradan ancha o'tdi, bir hafta 10 kunlar o'tgandan keyin mana yangi stolbalarga yamalar qozildi, stolbalar qo'yildi. Uje bemalol bolalarni ham o'ynatyapmiz, nevaralar chiqadi ko'chaga, o'ynashadi. Oldin qo'rqinchli edi. Mana uyim yonidagi stolbani o'zingiz ko'rdingiz. Esingizda bo'lsa, mana shu stolbani tagiga yotib ko'rsatdingiz. Hozir mana xudoga shukr, normal stolba turibdi. Lekin agar sizlar kelmaganlaringizda bir palakat yuz bergan bo'lar edi. Mana millar kelgandan keyin o'zgarish bo'ldi. Har qalay mana stolbalarni almashtirib ketdi. Sim yog'ochlar faqat to'rt tomondan sim ushab turardi. Sizlar o'rganib nima qilgandan keyin 3-4 kunda сразу to'g'lab ketishdi. Shunga rahmat, sizlarga rahmat. Ulangan hammasi joyida qo'yilgan. Bo'ldi. Rahmat. Mana shu millar tez-tez kelib tursin mahallalarga. Ancha-muncha o'zgarish bo'lyapti. Rahmat, katta rahmat. Xayriyat, mahallaga yangi simyog'ochlar o'rnatilibdi deb endigina xursand bo'lib turganidik, kutilmaganda kendayim kelib qoldilar. Mana kelib ketganinglardan keyin hamma joy shu turdi. Simyog'och bo'lgan 3-4 ta stolba qo'yilgan, bu tomoni shunday yondi. Sizlardan keyin pajar bo'lgan tepa yonib. Hech kim xabar olgan yo'q. O'z simini o'ziga qo'yib ketdi. Yuzaga xo'ja ko'rsinga qo'yib ketdi mana. Mana yongan pajari mana turdi. Yondi sizlardan keyin. Hech kim yordam bera olmadi bunga. Bu yerga nima deysizlar? Keli faqat 4 ta stolba qo'yib ketishmasu, bu yerda insonlar yashaydi-yu. Harakat bo'lish kerak, aldab ketish kerak emas insonlarni. Qanday kim yordam beradi? Biroq palakat kallasiga tushsa, bola chaqasmi uyga dumalasa kim yordam beradi bizga? Ko'chamizni ancha tanay olmay qoldik. Yangi stolbalar o'rnatilgan ekan. Millar ko'rsatuvini biz Rossiyadan turganda ko'rdik. Rahmat sizlarga ham. Inshaalloh ishlarini omadini bersin. To'g'risi, ayrim fuqarolarning fikrlarini eshitib, yoqa tishlaysan kishi. Shukr ham qilish kerak. Chunki mahallaga kelib o'z ko'zlarim bilan ko'rdim, haqiqatan ham yangi beton simyog'ochlar o'rnatilgan. Lekin simyog'ochlar bilan bog'liq mayda 1-2tagina muammolar qolgan xolos. Ularni esa tez kunlarda bartaraf qilishsa bo'ldi. Simyog'ochlar bilan bog'liq ortiq muammo qolmaydi. Shunday ekan, millar ushbu holatni ham o'z nazoratiga oladi va biz bu mavzuga yana qaytamiz.